Homiladorlikning 18-haftasi. Kichkintoyning ilk g'imirlashlari homiladorlikning roppa-rosa 18-22-haftalariga to'g'ri keladi. Onalar bu g'imirlashni bir vaqtroq sezishlari mumkin. Birinchi marta homilador bo'lganlar esa go'dakning harakatlarini hatto 16-haftadanayoq his etishadi. Agar homiladorlikning 18-haftasida homilaning rivojlanishi normal tarzda kechayotgan bo'lsa, jimitning qo'l-oyoqchalari odatda to'liq shakllanib bo'lgan bo'ladi. Yoqimli sezgilar kichkintoyga allaqachon tanish bo'lib qolgan. Homiladorlikning 18-haftasida homilaning hajmi uzunasiga 14 cm, vazni esa deyarli 200 g'ni tashkil etadi. U hali bachadon ichida o'zini erkin his etadi. To'g'ri ovqatlanishda davom etamiz. Ertalabdan puxta ovqatlanamiz. O'rtacha bulochka yoki 2 tishlam shokolad ham yesangiz bo'ladi. Taomnomaga albatta suyuq ovqat, oddiy sabzavotli salatlar, parhezli go'shtni kiritamiz. Kechki ovqatni yengilroq qilamiz. Bunda mevali tvorog yoki bug'da pishirilgan shirin baliq yesangiz bo'ladi. Bo'shoqli o'simliklar, sabzavotlar va yong'oqlar foydali ekanligini unutmang. Agar siz makaron yoki kartoshkani juda yengingiz kelayotgan bo'lsa, uning ulushi sabzavotli garnirdan oshib ketmasin. Mayonez va kechuplardan uzoqroq bo'lavering. Oddiy suv, mevali mors, yangi siqib chiqarilgan sharbatlarni ko'proq iching.